Jizzax viloyatining Paxtakor tumanida faoliyat yuritib kelayotgan Semiroq fermer xo'jaligi negizidagi urug'chilik klasteri tomonidan joriy yilda 95 gektar maydonda 350 tonna yuqori sifatli urug'ning 2-yil urug' ko'paytirish avlodini yetkazib berishni maqsad qilgan. Ayni vaqtda 95 gektar maydonda 12 turdagi Zvezda, Grom, Nodir, Zimnitsa, Aziz, Istiqlol 20, Do'stlik, Sangzor 40, Zamin 1, Alekseyevich, Pahlavon, Oqmarvar kabi urug'lik navlarini zamonaviy ilg'or agrotexnik usullarda parvarishlab kelishmoqda. Tayyorlangan elita urug'lar zamonaviy texnologiya yordamida tozalanib, dorilanib, qadoqlanib, sertifikat asosida respublikamiz viloyatlariga yetkazib berilmoqda. Urug'chilik yo'nalishida faoliyat olib borayotgan mas'uliyat cheklangan jamiyatlarda qator yillardan beri Andijon don va dukkakli ekinlar O'zbekiston Respublikasi Fanlar Akademiyasi, Genetika va O'simliklar eksperimental biologiyasi instituti, Genomika va bioinformatika markazi hamda Jizzax viloyatidagi Larmikor dehqonchilik, don va dukkakli ekinlar ilmiy tadqiqot institutlari bilan ilmiy hamkorlik memorandumi asosida g'allaning yangi innovatsion eng yuqori avlodi hisoblangan 1-yil urug' ko'paytirishni yo'lga qo'yishgan. Bu yerda 23 ta nav aynan bizning Jizzax viloyatimizning tuproq iqlim sharoitlariga mosligini olib borish uchun bu yerga qo'yilganda, so'nggi yillarda buni hammaning xabari borki, iqlim global isib kelyapti-da. Global isib kelishi, ya'niki bu may oyining 1-10 kunliklariga borib, demak, havo haroratimiz 40 gradusga borib yetyapti. Bu degani, boshoqda endi don hosil bo'lishimizda issiq birdan kelyapti-da, boshog'imizda don puch bo'lib qolyapti. Demak, bizga bugungi kunda hozir bo'ladigani erta pishar navlarimizni yaratish bo'ldi-da. Mana shuning uchun bu yerga bugun ekilganimiz, biz qanchalik erta pishar navlarni yaratib, ustida shug'ullanib, uni urug'chilik bilan shug'ullanadigan bo'lsak, agar erta pishar navlarimiz kunda issig'iga yoki ola bulutga qolmasdan o'zida don hosil bo'ladi, u mum pishib g'azasiga o'tadi. Demak, keyingi issiqlar unga ta'sir qilmaydi. Erta pishar nav bo'lgandan keyin bu birinchisi don to'lishiga hamma sifat ko'rsatkichlari yuqori bo'lsa, ikkinchisi qanchalik erta bo'lib turib, kunda issig'iga agar qolmasdan biz pishadigan bo'lsak, 80-90 sentner hosil olishga bu kafolatli hosil degan bo'ladi. Mana shuning uchun asosan erta pisharlikka qaratilgan. Mana bu yil 2-yilda Jizzax viloyati g'alla urug'chiligini o'zini o'zi mana bu yil 2-yil o'zini ta'minlayapti. Shu paytgacha bo'lgan Andijondan olib kelamiz, boshqa yerlardan urug'chilik bilan olib kelardi. Hozir urug'chi fermerlarimiz viloyatimiz uchun o'zini o'zi ta'minlab turibdi. Endi bugungi yig'ilishimizning eng asosiy maqsadimiz kelgusi yil hosili uchun sara urug'larni tanlab olish. Mana shuning uchun bu yerga fermer xo'jaliklarimiz yig'ilgan. Doimiy izlanishda bo'lgan klaster a'zolari bu yil sinov ko'chatzor ekin maydonlarida Rossiyaning Lukyanenko nomidagi Krasnodar qishloq xo'jalik ilmiy tadqiqot instituti hamda O'zbekistondagi ilmiy tadqiqot institutlarida yaratilgan g'allaning yangi innovatsion istiqbolli erta pishar, suvsizlik va kasalliklarga chidamli bo'lgan Bazastel, Qipchoq suv, Yangi nav, Bardosh, Qayroqtosh, Stolichnaya, Gomer, Kavalerka, O'zbekiston 25 hamkor, Alekseyeviya kabi 23 turdagi navlar zamonaviy texnologiya va ilg'or agrotexnik usullar bilan ko'paytirish uchun aynan mazkur Semiroq klasteri tanlab olingan. Bu borada ishtirokchilar klasterdagi o'ziga xos tajriba bilan ham tanishdilar. Bu yilgi boshoqlik don ekinlarida misli ko'rilmagan hosil yig'ildi desak, mablag'a bo'lmaydi bu ham. Juda katta ishlar qilingan, juda katta hosil xudo xolasa bo'ldi. Endi buni nisobat qilmasdan chiroyli qilib yig'ishtirib olishimiz kerak. Asosiy maqsadimiz xalqimizni sifatli non bilan ta'minlash uchun biz sifatli bug'doy yetishtirishimiz kerak. Ertaki navlarni eksak, tezroq nisobat qilmasdan o'rib yig'ib olib, o'rniga boshqa ekinlarni ekib, ulardan ham daromad olish asosiy vazifa bugun yig'ilishda maqsad shunga ham yo'naltirildi. Shularda olimlarni ham yoqqa chaqirganmizki, Jizzax viloyati sharoitida qaysi navlarni yuqori hosil olamiz keyingi yillarda eksak. Qaysi urug'liklar yaxshi bo'ladi? Bular to'g'risida ham maslahatlashdik. O'zbekiston g'allachilikda yangi innovatsion strategik yo'nalishdagi aniq maqsadlarni belgilab olgan 21 yillik hayotiy ilmiy tajribaga ega Semiroq klasteri parvarishlanayotgan yangi innovatsion sinov navlari agrotexnikasi ishtirokchilar uchun tajriba maktabiga aylandi. Suv ta'minoti kam joylarda qanaqa g'alla navlarini ekish kerak? O'rtacha suv ta'minoti joylarda qanaqa g'alla navlarini ekish kerak? Qiltiqli navlar bilan qiltiqsiz navlarni o'zi o'sha o'rta farq, o'zimizni iqlim sharoitimizga qanaqa navlarni ekib qanday tanlash kerak. Bir yomg'irlatib sug'orish bilan oddiy sug'orish bilan o'rtasida bo'ladigan farq to'g'risida biz juda katta narsaga oldigida shu narsani yurtboshimizni urug'chiligini rivojlantirish bo'yicha qarorlarda ham 2025 yilgacha g'alla hosildorligini 90 sentnerga, paxta hosildorligini 50 sentnerga oshirish bo'yicha
mana shu yuqori texnologiyalarni qo'llash, urug'larni tanlash to'g'risida juda katta narsalar yozgan. Mana shuni isbotini mana shunday joylarda ko'rib, biz shuni ustida endi ishlashimiz kerak. G'alladan sifatli mo'l hosil olish g'allachilik sohasi rivoji mamlakatimizda oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlashda muhim agrotexnik tadbir hisoblanadi. Shu bois mamlakatimizda qishloq xo'jaligi sohasining g'allachilik yo'nalishi rivojida hududlarning iqlim sharoitiga mos, hosildorligi yuqori bo'lgan, ertapishar, suvsizlikka chidamli, yangi elita yuqori avlodli boshoqli don urug'lariga ehtiyoj yuqori. Bugungi kunda super elita urug'chiligini rivojlantirish, ko'paytirish, agrar soha vakillari klaster va urug'chilik fermer xo'jaliklaridagi sifatli agrotexnik tadbirlar bilan baholanadi. Darhaqiqat, ayni kunlarda kelgusi yil g'alla hosili uchun super elita va elita yangi avlod urug'chilik donini yetishtirish, fermer xo'jaliklari klaster dalasidagi parvarishlanayotgan g'allaning agrotexnik sifatiga bog'liq. Bir viloyatimizda 23375 ta urug' jamg'ariladi. Bir necha 10 yillar davomida biz boshqa viloyatlar urug' olib kelganmiz. Hozir 2 yildan beri o'zimiz viloyatimizda ta'minlaydigan urug' jamg'arib kelinmoqda. Avvallari R1, R2 avlodli urug'lar ekilardi. 2 yildan beri super elita va elita navli urug'lar, yuqori avlodli urug'lar ekilmoqda. O'tgan yili 20% super elita, 80% elita urug'i ekilgan bo'lsa, mana bu yil 25% super elita va 75% elita urug'i ekish rejalashtirilmoqda. Navlardan asosiy Alexey Do'stlik va Gurt navlari yuqori hosildorlik olyapti. Hosildorlik 70-80 sentimetrgacha ko'tarilish reja qilinmoqda. Buning uchun yangi navlar tanlab olinyapti. 23 xil nav Semirix klasteri dalasida sinab ko'rilmoqda. Seminar davomida 2023 yil g'alla hosili uchun sifatli urug'lik don jamg'arish, urug'lik g'alla uchun ekilgan boshoqli don maydonlarini aprobatsiya ko'rigidan o'tkazish masalalari ham muhokama qilindi. Joriy yilda Jizzax viloyatida 247 ta urug'chilik fermer xo'jaliklari 6815 gektar maydonda urug'lik uchun boshoqli don ekinlari parvarishlanmoqda. Soha xodimlari va mutasaddilar oldinda turgan muhim vazifalar sarasiga aprobatsiya tadbirlari hamda xo'jaliklarida 2023 yil g'alla hosili uchun reja qilingan 23375 tonna urug'lik donni sifatli qilib yetishtirish va tayyorlash, qadoqlash, saqlashdan iborat. Viloyat hokimligi ishtirok etgan tadbirda shu muhim tadbirni sifatli amalga oshirish borasida mutasaddilarga aniq ko'rsatma va tavsiyalar berildi.